Bu yo'llardan yoshligimda yurar edim. Yoshligimizda betlar keng edi. Manetlarga terak ekilib yo'l qisqaribdi-da. Haqiqatda keng edi betlar. Tollar, mana betlar tol edi. Qarshi qo'rqinchli joylar edi. Balki yoshlik qilganimiz uchun qo'rqqanmizmi? Bilib bo'lmaydi. Bobo hali ham quryaptilar. Mana ular bog'lar, mevalar bor, olma bor, shaftoli bor. Hozir shaftoli sezon. Mana bu Isroil akani bog'i edi menimcha. Shunisi. Keyingisi ota-onaki edi. Adashmay turgan bo'lsam. Bobo qilaveradilar.